Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Ishqibozlar parranda yo'nalishi. Jo'jalar sotiladi. Komplekt so'raganlarga komplekt ham qilib beramiz. Soni 23 tami, 24 ta bo'lishi kerak jo'jasi. Jo'jalar 10 kunlik bo'ldi. 50 mingdan so'ralyapti bir joyda. Onasi bilan deganlarga onasi bilan, отдельный so'raganlarga отдельный ham qilib beramiz. Manzil Sirdaryo, Sirdaryo viloyati, Islomobod mahallasi, trassani yo'lni bo'yida. Hammaga rahmat.